Endi matamni titaman. Aha. Uncha pul ketmaydi, kelsa bir 5-6 million ketadi. 5-6 million? Ha. Voy, telefon qildim-ku sizga. Ha. Mana bir zavod bo'lgandan zavod bo'lmayapti. Bir kalit birog'ini qir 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 o'tib, 3-4 marta zavod bo'lyapti-da. Da, kech bo'lib ketdi-da. Ertan ko'rsakchi. Ha, hozir ko'rasan, kech ketsa nima? Bitta qan. Olib? Ha. Qan. Aka, Faticha. Voy, akkumulyator yangi qo'yganman. Lekin bir zavod bo'lgandan bo'lmayapti-da. Yo'q, uncha ishi yo'q. Voy, shunday men ega borib kelsam bo'ladimi ungacha, aka, siz ko'rib turibsizchi. Ega shunday Bo'ldi, o'tib kelaman bo'ldi. birdan. Bemalol borib kelaman, men o'zim ko'rib. Abzalga telefon qilyapti. Hozir prankni eng yomonini qilamiz endi o'ziga. Alo. Alo, akajonim. Xo'sh, aka. Mashinang bo'ldi, kelaver. Bo'ldimi? Ha, aybi topildi. Bo'ldi, hozir 5-10 minutda boraman, aka. Ha, bo'ldi, shu yerdaman. Kelaverma. Xo'p. Sentar kelgan, aybi chiqmayapti. Mana kavlab yotibman. Nima bo'ladi, cheshtirlash kerak aka? Aybini. Aybini qarayapman. Hozir egasi keldi. Qara. Balondan sim ketgan ichkariga. Aha. Mana qora sim ketgan. Bir qayerdir qo'shilib qolyapti. Orqani ochdim, orqada juvaxon. Oldini ochdim. Qarang, aka, balonni qora sim ketgan, oq sim ketgan, balon chechim demadim. Balon yaxshi, aka. Bu yangi mashina. Balonni ham yaqinda qo'yganman. Faqat mana akkumulyator bor-ku, zavodi bo'lyapti, bir martada zavod bo'lmayapti, ikki martada zavod bo'lyapti. Bildim. Shuni ko'rib bering menga. Yo'q, qara. Shuni qarayapman. Hozir bir boshidan qarayman-da, birdan ko'rmayman keyin. Bir joyida ekan. Shuni kerak. Motor уже shikast bo'lmadi, motor yerga tushadi. Aha, Motor titaman. aha. O'zi oq jentralarda hozir chiqdi-da shunday kasal. Qanday kasal chiqdi? Salonni oldimmi? Aha. Salondan oqning bari shunday пятна si chiqyapti. Ha, mendan boshqalar ham minjiribdi, hech kimda пятна si chiqqani yo'q. Bu пятна si краска bo'ladi, aka, siz usta bo'lsangiz. Qara. Sen, masalan, bitta partiyada chiqar, qanday bitta partiya shunday bo'lyapti. Endi motorni titaman. Aha. Uncha pul ketmaydi, kelsa bir 5-6 million ketadi. 5-6 million? Ha, arzimagan pul. Tushirib titaman. Chiqmasa qaytarib javobimdan ichkarini ochaman. Aka, Ichkarini ochaman. Bunday qilib qarang. Men sizni juda yaxshi tushundim. O'zi ustalar olib chaqirib olib, manarda aybi bor deb, muncha pul tiqib joyishini men o'zi eshituvdim oldin ham. Meni bolam juda qotirib bering, men ketaman, aka, bo'ldi. 5-6 million pulim yo'q. Astagina qotirib bering, men ketaman. Ey, sen tushunmaysan. Bir 10 yil ishlagan. Ha, 50 yil ishlamaysiz. Men, aka, 5-6 million. Hali aytmayman seni yolg'on gapir, seni puling olib nima qilaman? Meni bunday asab qilma-da. Ha, men bolalarni chechib berib, motorlarni chechishga nima hojat, aka? Bolani ja qotiraman, bolanda ayb chiqmadi. Motor tushiraman endi. Eh, tushunmaysan-da. Tushunsan ekan meni. Foydasi yo'q. Mashinani javob bering. Ey, bu Rahmat sizga, jirmaydi bu. kattakon rahmat, aka. Jiradi, Jirmaydi, aka. men tutib taylarim buni. Bo'ldi, tamom, motor endi ketdi. Aka, qoching, motor ishlash kerak emas. Qoching. Eh, bu bolam nima? Bu yoqqa qo'yaman, aka. Mana bu yoqda bolam bor-ku. Joyini oyishtirib bir haydab ko'raman dedim. Nimani haydab turasiz, aka? Balanni chiqadi ko'pincha. Aka, bolani yangi deyapman. Men sizni aloviz, kasb alovizni bildim. Sizni sistemangizni juda yaxshi tushundim. Sen hali Toshkentda jirgansan-ku. Ha. 11da jirgansan. Moshin Toshkentda yaxshimidi? Ha. Moshin yaxshi yuribdi. Yaxshi. Qishlakkanlik boshladimi? Ha, qishloqqa masalan. Ko'rdingmi? Mana 70 taqmasam bo'lmaydi qishlak. Aka, nima qiladi nimdir? Mana uraman 70 qo'yib qo'ysangiz ham shuncha. Yo, unday bo'lmaydi. Sen mashina tushunmaysan-ku, men tushunaman. Hop. Qishlak kelgandan keyin moshin qanday 70lar ko'rib bor-ku, Ha. ishlamay qolyapti. Qo'rqyapti. Ha, mendan boshqalar ham minjiribdi, hammasi ishlayapti. Yaxshi jiribdi, keyingi o'ynab yuribdi hammasi. Ular 01 bo'lgan bilan pastdan yerda yuradi. Hop, Toshkentda yurasan bu. Hozir bu yer яма chuqur bo'lib yotibdi-ku, mashina tushib qanday qo'rqyapti. Nimadan qo'rqyapti? Yo'ldan qo'rqyapti, qandaydir. Xullas, boshim qatirmayapti menga. Sozlab ber deb olib keldim, sozlab Aka, beraman. sozlab bermang. Men mashinamni olib ketay nega? Rahmat sizga, juda kattakon rahmat, aka. Молодец. Xursand bo'ldim sizdan. Ya, aka, qarasangiz, man siz hozir nimbirini deyapsiz, bolamni deyapsiz. Qara, ham rang oq. Nima qila oq bo'lsa? Ishonda, qara, men yolg'on gapirmayman. Rang oq. Hop, Bu bo'lmaydi oq. Qaysi rang Qora bo'ladi? olishing kerak. Qora. Ha, qora buzilmaydi-da. Qandaydir motorlar boshqacha bo'ladi. Salon hammasiga bir xil narsa qo'yadi, aka. Yo, bir xil qo'ymaydi. Yoki qabul qilibsan. Bekor tutsan-da. Aka, Cobalt yaxshi edi. Ash, eshiting, aka, meni kallam chalg'ityapti. Cobalt yaxshi edi, oq, qora, bir bola, meni ko'p pul olishmi, aka? Meni ko'proq pul olishmi maqsad? Ko'p puling kerak emas menga. Man oyna joriq. Oyna jarib nima? Kerak. Man lyugim ochilib yotdi. A, lyukni o'zim ochib qo'ydim. Ha, keyincha ochgansan-da, qishloqda ochmadi buni. Na? Yo'l pashsha pashsha bo'ldi, kiritdan mashina buziladi. Aka, men sizni juda yaxshi tushundim. Rahmat sizga. Aka, men senga yolg'on gapirmayman. Sizga ishonaman, aka. Молодец. Ustalar hammasiga ishonaman men. Nima kerak? Shunday bo'ldi. Haydab ko'rasan. Orasida menga telefon qilding-ki. Aka, boryapman degan. Kamerani qo'yib qo'ygan. Aka, biroq siz shit talayman. Mashina Agar shu videoni o'zing kanalingga qo'ymasang, qo'ymayman. kibr deyman. Ha, Agar mayli, sen qo'ymasang, o'zim qo'yib beraman. Mayli, qo'ysangiz. Yo'q.